Salom. Jahonda odobning bu jihatiga e'tibor bermaydigan biror bir xalq yoki millat yo'q. Dono xalqimiz aytgandek, gapning boshi kalom, odob boshi salom. Chunki haqiqiy bandalik birla saloming ham ibodatdir. Agar Tangring uchun qilsang, tijorat ham ibodatdir. Agar Tangring uchun sevsang, muhabbat ham ibodatdir. Xabar oldingmi bemordan, qarindosh, do'st, musofirdan, birovni yo'qlasang dildan, ziyorat ham ibodatdir. Agar jufti halol birla ko'ngil xushlik qilar bo'lsang, falak shohid, malak hozir, shu suhbat ham ibodatdir. Otang birla onang ko'ngli butun Ka'ba tavofidin. Ular xizmatida bo'lsang, shu xizmat ham ibodatdir.